Ассаламу алейкум. Жазирам ассықтан кейін, күзнің салқын шабадасыда, айнықса мана бұндай гөзел табиат қойнады. Яқшы бір асарны мұтала қылышке неме дейсіз? Агар хақш болса, вақт хам топылады, кітап хам. Бұ барады біз сізлерге яқшы бір асарларны хам таклиф етшіміз мүмкін. Масалан, яқындагіна қайта нашырдан чыққан машхур адиб Шукрулланың «Жавахырлар сандығы» асары. Бұ асар адибнің хотиралардан иборат. Шукрулло ҳақида, унинг ҳаёти ҳақида билган ёки эшитганлар, унинг асарларини, романларини ўқишга шошилиб қолади. Чунки миллионлаб инсонлар учун ибратли ҳаёт йўлини босиб ўтган. 20-асрнинг ўрталарида, 25 йилга сургун қилинган, узоқ йиллар давомида жуда оғир шароитларда, азоб-уқубатларга, қийноқларга чидаб яшаган бу инсон замонамизнинг ҳақиқий қаҳрамони, тирик афсонадир. 28 yildan buyon biz tantanali tarzda nishonlab kelayotgan mustaqillik ayyomimizni Shukrulloh qachonlardir faqat xayolan orzu qilgandi. Mana shu kunlarni ko'rish uchun u juda qiyinchiliklarga, azob-uqubatlarga bardosh bergan. Lekin haqiqatni aytishdan cho'chimagan, o'zligiga, vataniga xiyonat qilmagan. Adibning bizga aytadigan haqiqatlari ham bor ekan. To'g'ri shu vaqtga qadar bir nechta ommaviy axborot vositalarida Shukrulloning intervyulari namoyish etildi. Lekin bugungi intervyuda shu kungacha aytilmagan gaplar, sirlar, qiziqarli mavzular, yozuvchining sevib o'qiydigan asarlari, yaxshi ko'rgan yozuvchilari va eng asosiysi adibning aslida qanday fazilatlarga ega bo'lishi haqida bitmas xazina ko'rsatuvining bugungi sonida bilib olasiz. Shukrulloh Yusupov Shinamgina Fayzli hovlida istiqomat qiladi. Uning ikki qizi va bir o'g'li bor. Bir paytlar vatan dushmani tamg'asi bilan uyidan olib chiqib ketilayotganda turmush o'rtog'i va ikkita farzandi kutilmagan ayriliqdan sarosimaga tushib qolgandi. Ayniqsa otasining taqdiridan bexabar 4 yashar o'g'li Abdug'ofur mehmonlarni ko'ngliga yo'l topish uchun otasi yozgan Kreml yulduzlari she'rini hayajon bilan o'qib berardi. Etiga esimni bordi. Kirzuv eti anaqa plash кожаный, я тугунду алып кетип атканны көргөнмүн де, мен энди жим дийишкен шакил эди. Вот всё на тренде паёк деп рахметли буум отурганда ыйлап, ошону ачып кетип аткан адамдар менен кучаклашып, хали ам пикинди барды, кучаклардым. Келемен якын, Худо халасы кайтаман. Кейин 25 жыл кослагерге жөнөтүп алган. Shukrulloh Yusupovga 25 yillik qamoq jazosi berilgach, uzoq vaqt yaqinlarini ko'rmadi. Konslagerda chidab bo'lmas sharoitlarda, qiynoq va azobda kun kechirdi. Nihoyat 1954-yilda unga qo'yilgan ayblovlar olib tashlangach, vataniga qaytdi. Lekin oilasi, yaqinlari, farzandlarini ko'rishga ruxsat berilmadi. Uni yana qamoqqa olishdi. Keyin o'sha azoblar yana boshidan boshlandi. Shu jafo chekkan shu xalq uchun yashadim. Yozuvchi mana shu ayanchli taqdiri haqida o'zining kafansiz ko'milganlar avtobiografik asarida batafsil hikoya qilgan. Lekin bu romanda asosan yozuvchining lagerda o'tgan hayoti bilan tanishish mumkin. Undan keyingi hayoti esa darrov iziga tushib ketmagan bo'lsa-da, lekin ijodini xotirjam davom ettira oldi va katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Xususan 1977-yilda Shukrulloh Yusupovga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi unvoni berilgan. Oradan 4 yil o'tib, ya'ni 1981-yilda O'zbekiston xalq shoiri unvonini oldi. Adibning o'tgan hayoti, ko'rgan kechirganlari, azob-uqubatlari uning qalbini parchalab bo'lgan. Alamli xotiralarni yana eslash, o'tgan hayot haqida suhbatlashish yozuvchi uchun oson ish emas. Biz ham achchiq xotiralarni yodga solishni, uni kayfiyatini buzishni istamadik. Aksincha, uni Qutlug' 99 yoshi va davlatimiz rahbarining farmoniga ko'ra mukofotlangan Mehnat Shuhrati ordeni bilan tabriklab suhbatni boshladik. Jabr va jafolarni boshdan kechirib, Tangri o'zi beradi bir kuni istoy. Xudoni marhamatidan bekor qilmaydi. Bo'lmasa men shundan meni yozgan asarlarim qayerlarda chiqmadi. O'sha hammasi Xudoni marhamati. Adabiyotda o'zini o'rni bor yozuvchilar bor. O'zini xizmatini qilgan. Adabiyotda nima ekanini tushungan.
вазифасы, адебиаты вазифасы, нема болишыны кереген, ақли еткен язучы, хақиқи язучы болады. Язучы халқынан унутып яшасы мүмкін емес. Башқа ісі болмастығы керек унын. Халқына дәрдіден башқа. Шумынан яшасы керек. Bu yazga romanı deyem, pesesi deyem, makalesi deyem, sözü deyem. Şu halk ne mekvattı? Halkı akvalı kalay. Benim paydam tezgen tanımanı var mı yok mu? Ben ne mekhizmet kıvamam. Ben şu şairinin esası концепциясы, дәрдім. Башқа нәрсе, язушы, башқа нәрсе іс қылыш мүмкін. Язушыны халқыдан, ахвалыдан бейхабар язушы, язушы емес. Шүкірілла Юсуповның өтміші қанчалік аяншылы кечкен болмасын, адиб үшін қатырылары азиз. Айнақсы ағырдамларды оны қолап қуватлеген, көңіліні көтері алген достлары, хамкәсіплеріні адиб құрмат білен йотке алады. Біз yozuvchidan yaqin do'stlari haqida so'raganimizda birinchi bo'lib Dog'iston shoiri Rasul Gamzatovni tilga oldilar. Rasul Gamzatov adib uchun eng yaxshi ijodkor, eng zo'r shoir edi. Ular uzoq yillar davomida bir-birini qo'llab-quvvatlashdi. Shoir uyiga, oilasiga qaytgandan keyin ham Rasul Gamzatov tez-tez Shukrullo akaning holidan xabar olib turdi. Hattoki umrining so'nggi kunlariga qadar ham mana shu fayzli xonadonda ko'p marta mehmon bo'ldi. Xudo rahmat qilsin. Енді Расул шердан басқа дарды жоғыды өнен. О, мәңгі оқшап, қарым пьеса жазып, қарым ұнақы жазып, ұнақы вақты бөген емес. Бүтін дардыны шериетті еткен. Şeriyette etken esaslar. Evet, şeriyette etken, işte şeriyette halkla derdiğe alakadan nasılsa topu ete oluyor. Bu bana bunu maharet dedi. Bunu kötü talant dedi. Bu kötü yazıcıyken dedi bunu. Ana ushalarga Rasul Gamzatov kirgan. Adib kafansiz ko'milganlar romanda yozishchi u qamalgan yili Usmon Nosir ham konslagerga surgun qilingan. Shukrullo aka Usmon Nosirni qamoqda juda ayanchli holatda ko'rgan va ana shu xotirasi unga hali ham tinchlik bermaydi. Ushon Usmonni darli hali meni qalbimdan ketmaydi. U bunaqa shoir bo'lgan emas. Өзіге қос шағыр едің, фақат шағыр едің. Үсман Наса. Өй бүйік талантыдың. Өй бүйік талантыдың. Өй Лермонтовтан кем еместің. Orası şorlardan kememezdim. Yani peşenemizde sığmadım. Onu yok kıvarıştı. Osman. Onu her bitti şiirin şiirin. Yürek sensen beni sordun. Tilimle ne geçiyor ettin. Kızımga oyunu verip gittin. Yürekten sen ışkım ağzım, sevinçin tostu kılgamsın, tilim tercih, acem gâhî, sani tercih mekanı. Mana necha yildirki adib Usmon Nosir ko'rgan azoblari uchun o'zbek adabiyotining shunday navqiron, iste'dodli shoiri hayotdan juda erta ko'z yumgani uchun hali ham ko'ziga yosh oladi. Uning og'riqli xotiralari aslida Usmon Nosirning taqdiri bilan ham bog'liq. Unaqa shoir bo'lmaydi.
yürek sözüm benim sözüm. Tilimle ne gecür ettin, kuzumge oyun verkittin. Kuzumge oyun verkittin. Енді бір ұйаш өліп кетті. Бүйік язушыларының, бүйік шағырларының ватаны еді Өзбекстан. Шолпанлар, Усман Насырлар, Құда рахметті енді. Хар қалды, өзбек халқы бүйік шериет мәкәуіне еді. Қазір че қазір? Енді қазір мәмлеке. Yozuvchining qadrdonlaridan yana biri Maqsud Shayxzoda bo'lgan. Shukrullo Yusupov Usmon Nosirni ko'zda yosh bilan yodga olgan bo'lsa, Shayxzodani tabassum bilan esladi. Qadrdonlik-ku. Ota bo'ladi, qadrdonlik. Hali rahmatli. Hazil bo'lardi, hazilang. Ha, Shayx aka, ahvollar yaxshimi? O'zlardan so'radim. Ne gapni qisqir, men ahvolimni so'radim. O'lib pokiza odamlar edim. Vijdoni toza edim. Ha, Oybek. Shayxzoda. Bunaqa odam. Bunaqa bir toifa odamlar edim. Bir toifa. Böyle bir toifa. Adılam şuna. Adıl derviş. Büyük derviş dedi. Halal. Halal. Siz atrofingizdagi odamlarning qaysi fazilatini ko'proq qadrlaysiz? Hurmatga loyiq bo'lish uchun inson qanaqa fazilatlarga ega bo'lishi kerak? Oybek qanaqa bo'lsa, Shayxzoda qanaqa bo'lgan bo'lsa, Odil qanaqa bo'lgan bo'lsa, shunaqa bo'lish kerak. Odilda kasb topilmaydi. Hay, Odil, anovda qo'ya qolmaysanmi? Demasa, hay, shukurlarga qo'yavering, qo'yavering. Hay, shukurlarga. Ko'r anov odam edi, deng. Yomonlik qilgan emas birovga, yomonlik. Riyo qilgan emas. Hammaga to'g'ri baho bergan. Hammaga to'g'ri baho bera oladigan odam edi. Asabi ham shunaqa, o'zi ham. Odillaya. Odil buyuk shoir, yozuvchi. Odil buyuk o'zbek. Uni buyuk o'zbek desa bo'ladi. O'zbekni farzandi u. Sen aziz etgan qulingni hech kishi xor aylamas. Sen agar xor aylasang, har yerga borsa xoridir. Ya'ni sen halol bo'ldim. Mehnatkash bo'ldim. Senga boshqa ishdan narsa kerak emas. Sanam buyuk oliy ma'lumoting mana shu yerda. Shunga amal qilsang bo'ldi. Sen haqiqiy o'zbeksan. Xalqni boshidan o'tgan narsalarni biz riyo qilmasligimiz kerak. Bo'yamasdan. Hali o'sha aytganman-ku. Shon shuhrat lazzatini boshimdan ko'tar. Bormisan-da bu? Shu sheriz? Ha. Shu sheriz kelgan bir boshga balo bo'lgandi. Men xato qilganman. Shu tashvishni solib edim deb
bütün tasvirde kop gittim. Bu halkın tasvirini hemen düşünmedim. Şu payetle, eğer yeni icat kılış imkaniyatım bolsa, fakat mehir hakkıdı, muhabbat, mehir şafkat, yakışlılık hakkıdı asarlarını yazaman digendiyiz, doğru mu? Bu mikro akıbet, dostluk, akıda, hemen yazılışı yazışı gerek. Rey akımasından, bu boşundan geçirgen cebri cephalarını kurup durup başka şekilde yazması gerek. Lekin her daim hem hakikati yapırış olsan bu olmuyordu ki, doğru mu? Şunun için ben kamal gelmem, azablan gelmem. Sürgün kılınken ben hemen cabı cabalarını korken biz beraber halk mikreden kaytmıydı. Halkını mikremeye saklap kaldım. Her bir yazıcı, her bir icatkar, her bir malumatlı oğlum halkını hayatını unutması gerek. Onun azablarını, onun rahatlarını, hepsini taraziye söyleyip biliş gerek. Keksa shoir, yozuvchi va dramaturg Shukrullo dastlabki she'rlarini Ikkinchi jahon urushidan avval yozgan bo'lsa ham, ijodining katta yo'liga 1940-yilning oxirlarida chiqqan. 1939-yilda uning birinchi daftar nomli kitobi chop etilgach, qalb qo'shiqlari, hayot ilhomlari, umrim boricha, inson va yaxshilik kabi 20ga yaqin she'riy to'plamlari birin-ketin e'lon qilingan. 1948-yildan boshlab esa Chollar, Ikki qoya, 26 tong otari, Gul va otash, Ko'ngil chirog'i, Asr bahsi dostonlarini yozgan. Biz yuqorida tilga olgan Javohirlar sandig'i essesini 1983-yilda yozgan. U ustoz yozuvchilarning ijodiy tajribalari to'g'risida bahs yurituvchi roman hisoblanadi. Shukrulloning shoh asari esa bu shubhasiz kafansiz ko'milganlar romanidir. Ushbu asarni o'qisangiz Qatag'on davri dahshatlari ko'z oldingizda gavdalanadi. Chunki barcha voqealar boricha va aniq tasvirlangan. Mutolaa jarayonida ayni paytdagi holatingizni unutib, Sibirning sovuq lageriga sayohat qilasiz. Kitobda tasvirlangan har bir voqea, har bir holat va taqdirlar kitobxonni qalbini o'rtab yuboradi. Lekin shu bilan birga tinch va to'kin hayot kechirayotganimizga, oila bag'rida ota-onamiz va farzandlarimiz bilan birgalikda xotirjam yashayotganimizga ming bora shukr qilishga undaydi. Asar adibning darbadarlik yillarida yozilgan. Qo'lyozmalarini ko'rib qolmasliklari uchun u har safar goh u yerga, goh bu yerga berkitar, juda katta hadik bilan kun o'tkazgan. Lekin kafansiz ko'milganlar romani vataniga qaytgandan keyin 35 yil o'tib nashr etilgan. Odam o'ldiribmi yoki o'g'irlik qilibmi, ishqilib biror gunohga botib qo'lga tushgan kishining ahvolini tasavvur qilish mumkin. Ammo hech narsadan hech narsa yo'q. Mutlaqo begunoh bir odamning uyidan qo'liga kishan solsalarda, olib chiqib qamab qo'ysalar. Bunda quruq tuhmat kimning xayoliga keladi-yu, qaysi risolada bitiladi? Muallifning o'tmishi haqidagi roman mana shu so'zlar bilan boshlanadi. Yozuvchining qora kunlari 1951-yilda boshlanadi. U o'sha davrlarda nashriyotda muharrir bo'lib ishlar edi. Begona bir odam uning ish joyiga qo'ng'iroq qilib, muxlisi ekanligini aytib, uchrashish taklifini bildiradi va vaqtim tig'iz degan javobni eshitmasdan telefon go'shagini qo'yib qo'yadi. Kutilmagan bu suhbat adib ko'nglida shubha uyg'otgandi. Aniqrog'i, notanish muxlisning iltimosi tagida boshqa maqsad borligini yozuvchi tushungandi. Ular birgalikda adibning xonadoniga borishgach, uzoq tintuv o'tkazishadi. Shundan so'ng yozuvchiga o'zlari bilan birga ketishini aytishadi. Adibning boshiga tushgan qora kunlar, uzoq yillik ayriliq mana shu daqiqalardan boshlanadi. Ammo oldidagi yo'l, ertangi kun xuddi ko'zi bog'liq odamdek Shukrullo akaga ham qorong'u edi. 2 yilga yaqin toshturmada o'tirgach, boshqa mahbuslar qatori adib ham lagerlarga taqsimlandi. Mahbuslarning yaqinlariga oxirgi marotaba bo'lsa ham xayrlashish uchun imkon berilmagan. Yuzlab mahbuslarni oftobda qizib yotgan vagonlar oldida to'xtatishgach, toshturmada didor ko'risha olmagan, qayoqqadir bugun jo'natilishidan xabar topib, otasi bilan, farzandi yoki turmush o'rtog'i bilan vidolashish uchun olomon oqib kela boshladi. Shukrullo Yusupovga ham oilasi bilan xayrlashish, bag'riga bosib, anchadan beri aytmoqchi bo'lib yurgan ichidagi bor dardlarini gapirish,
ularni ko'nglini ko'tarish, xotirjam qilish nasib etmadi. Juda qisqa muddatda kimga qanday dalda berishni, qanday yupatishni bilolmay qoldi. Qiychu, yig'isig'i bilan tugagan bu vidolashuv uning qalbini tilkalab tashladi. Adib yaqindagina turmush o'rtog'ining hijronida ado bo'lgan yakka yagona opasi va turmush o'rtog'ini ko'ra oldi. Opasining ko'z yoshlari, alamli faryodi, turmush o'rtog'ining javdiragan ko'zlariga boqib, qo'lidan hech narsa kelmasligidan, taqdiri qanchalik ayanchli ekanligidan yig'lardi. Kuzatuvchilarning dod faryodlari o'rnini va gullarning zarb bilan siljishi, chinqirib uzoqlashishi egallay boshlagandi. Go'yo bu ona yurti, yaqinlari bilan vidolashayotgan insonlarning chinqirig'i, dod faryodi edi. Alvido ona yurt, alvido vatan. Bolaligim kechgan yerlar alvido. Qaysi gunohimga bu ko'yga solding? Qaysi qilmishimga ey qodir xudo? Uzoq yo'l davomida qirg'in urushlarini kuppa-kunduz kuni bir-birini ko'z oldida o'ldirishlar. Ayniqsa undan keyingi shimoliy muz dengiziga tutashgan Taymir yarim orolining Duzinka portiga borgunga qadar 15 kun ichida aql bovar qilmas vahshiyliklarni ko'rdi. 1952-yilning iyul oyi boshlarida Krasnoyarsk o'lkasiga yetib kelishdi. Lagerda boshlangan qiynoq va azoblar 1954-yilga qadar davom etdi. Nihoyat o'sha yili unga qo'yilgan ayblov olib tashlandi, lekin vatanga qaytish uchun yana lagerda qolib 1 yil kutishga majbur bo'ldi. Vatanga qaytgandan keyin ham adib oilasi bag'riga emas, yana qamoqqa yo'l oldi. Romanning so'nggi qismida yozishicha Shukrullo Yusupov lagerda bir tush ko'radi. U ozod etilganmishu, lager darvozasidan ot choptirib chiqib ketib, yarim yo'lda qo'lqopim qolib ketibdi deb ortiga qaytib kelgan emish. Adibning taxminicha bu tushning hikmati shuki, lagerdan qutulib chiqqandan keyin u oilasiga emas, qo'lida kisham bilan yana qamoqxonaga yo'l oldi. Bunday o'ylab ko'rsam, bunday baxtsizlik, falokatlar bitta mening boshimda ekanmi? Mamlakatda bu falokatni boshidan kechirmagan biror oila bormikan? Axir men o'zim bilgan tanish bilishlarimdan tashqari qamalgan qarindosh urug'lar ozmunchami? Pochcham va xolamning o'g'li Ubaydullaxonning umrlari qamoqda o'tdi. Men o'zim qamaldim. Xotinim 6 yoshdan darbadar. Otasi, amakilari qamoqda vafot etib ketdilar. Oho! Voy voy. Eslayman desa, Shukrullo Yusupovning ayoli ham darbadarlikda o'sdi. Nohaqlik, qiyinchilik, xo'rlik, azob-uqubatlar nima ekanligini u go'daklik vaqtidayoq tushunib yetgandi. Ularning oilasi 1931-yilning yozida Ukrainaga surgun qilingan. Yozuvchining ayoli o'shanda 6 yashar qizaloq edi. Minavarxon ayaning ota-onasi, ukalari va amakisi qiyinchiliklarga dosh bera olmay, 1944-yilda vafot etib ketishgan. Ularning oilasidan omon qolgan faqat Minavarxon aya edi. 1942-yilda Minavarxon aya adibga turmushga chiqqach, ikkita farzandni dunyoga keltiradi. Turmush o'rtog'i uydan olib chiqib ketilayotganda esa 3-chi farzandiga homilador bo'lgan. Adib oilasi bag'riga qaytgandan keyin ularning hayoti iziga tusha boshladi. Farzandlarini birgalikda tarbiyalab, katta qilishdi. 77 yillik turmushi davomida og'ir kunlarni boshidan o'tkazishgani uchun ham bir-biriga qattiq suyanib qolishgandi. Ularning o'rtasidagi mehr-muhabbat, ishonch, oqibatga atrofdagilar havas bilan, hurmat bilan qarashar edi. Shukrullo aka ayolini juda qadrlar edi. 2018-yili turmush o'rtog'i vafot etgandan keyin adib ancha o'zini oldirib qo'ydi. Bu judolikka ko'nikish oson bo'lmadi, lekin yozuvchi kuchli sabr-matonati bilan bu judolikni ham yengib o'tdi. Ancha keksayib qolganligi va ayolning vafoti adib sog'lig'iga o'z ta'sirini ko'rsatgan. Shukrullo aka Minavarxon ayaga ancha suyanib qolgandi. To'g'ri, ular keksalik yoshini birga surishdi, lekin o'tgan ayriliq onlari, azob-uqubatlar uchun yanada ko'proq, uzoqroq birga yashashni orzu qilgandi. Lekin bu taqdir. Adibning ana shu taqdiri haqida esa siz Kafansiz ko'milganlar romani orqali batafsilroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Bu taqdir oddiy taqdir emas, ibratli taqdir.